assalomu alaykum elektronika bo'yicha yana navbatdagi darslarimizni davom ettiramiz bugungi darsimizda oddiy indikator juda ham ko'plab foydali imkoniyatlarni ko'rib chiqamiz ko'pchiligimiz o'ylashimiz mumkin bu faqat fazani aniqlaydi deb yo'q, juda ham ko'p boshqa o'lchovlarni ham shu indikatorimiz orqali amalga oshirishimiz mumkin birinchi indikatorimizda nimalardan tashkil topgan qanaqa ishlaydi qanaqa tekshirish kerakligini bir qator tushuntirib o'tib ketaylik mana oddiy indikatorimiz mana yani bu yerda o'n megl qarshiligi bo'ladi undan keyin svetadoimiz bor hozir yaxshi ko'rinmayapti ochib turib nimasini ko'rsataman keyin ikkita 1.5 voltlik batareya turadi ke, undan keyin purjinamiz va o'sha kontaktlarimiz mana yani, indikatorimiz shuni ochib turib hozir ichida nimalar borligini ko'rsatib o'tib ketaman purjinamiz Purjinamizdan keyin ikkita mana yani, kichkina batareyamiz yani, chiqdi mana o'sha bitta maydon tranzistori va e, svetodyodimizdan tashkil topgan mana bu yerga o'sha kontakt bergani prujina qo'yilgan va ikkita voltli batareyaga qo'yilgan va eng e, bizgasi mana o'n mega umli qarshilik grafitli qarshilik qo'yilgan ishonchli bemalol qo'rqmasdan ishlatishimiz mumkin fazani hech qachon o'tkazib yubormaydi o'n megaumli qarshiligimiz bor eng ishonchli oddiy indikator testerimiz hisoblanadi пробный deymiz yoki bo'la indikator tester deb ataladi sxemasidan ko'rib olishlarin mumkin mana ekranlarimizda ko'rinib turibdi uni sxemasi qanday ishlaymiz birinchi ishlashdan oldin buni ishchi holatdami yo ishchi holatda emasligini tekshirib ko'rishimiz mumkin buning uchun birinchi biz schup tarafimizga bitta barmog'imizni qo'yamiz va ikkinchi tarafda kontakt bor shu kontaktga ikkinchi barmog'imizni qo'yamiz shunda sвеz yonsa mana yani svetoimiz yondi demak bu ishchi holatda boshladik birinchi fazani aniqlab olishimiz mumkin bu indikatorimiz yordamida rozetkamizdagi fazamizda. mana benda rozetkam turibdi yana bitta narsani aytib o'tib ketay fazani aniqlay turganimizda kontaktiga barmoqimizni qo'ymaymiz shunday indikatorni o'zini solib ko'ramiz xolos qolgan barcha o'lchovlarda ikkinchi tarafdag kontaktimizga barmoqimizni qo'yamiz de demak hozir ko'rsatib beraman yani mana indikatorimiz ushladik rozetkamizga solib ko'ramiz svetoz yonmadi demak bu nol ikkinchisiga solib ko'ramiz svetododimiz yondi demak bu faza mana svetododimiz fazani kontagiga tegishi bilan yonyapti mana fazani qanaqa o'lchashni nima qilib oldik nolni ham aniqlab olishimiz mumkin nolni qanday aniqlaymiz shu nolimiz ulangan kabelimiz uzuqmi yoki uzuq emasmi ya'ni faza kelganini bildik ho'p endi mumkinki nolimizga ulangan kabil ham uzuq bo'lib qolishi mumkin ha bunda ham shu indikatordan foydalanamiz demak hozir biz bildik mana bunimiz faza mana bunimiz nol demak hozir mana nolga solganimizda hech narsa yonmadi nolni kabli butunmi uzilmaganmi shuni bilish uchun ikkinchi tarafiga indikatorimizni ikkinchi tarafiga barmog'imizni tekkizib ko'ramiz barmog'imni tekizganimda u yonyapti mana demak nolimiz ham uzilmagan bor shunday qilib aniqlab olishimiz mumkin bulardan tashqari juda ham ko'p imkoniyatlari bor hozir hammasini ha, bir qator sanab o'tib ketmay masalan uyimizda hammamizda ham mana i̇şte, uta nima yotibdi endi shunaqa bo'lib Mana pilta bo'lishi mumkin-a? tenlari bor yoki boshqa ten bo'lishi mumkin kimdadir dazmol bo'lishi mumkin kimdadir tefal bo'lishi mumkin m o'sha ishlay turgan ishlamay turganligini bilishimiz uchun indikator atverkamizdan foydalanamiz biz uchun endi hozir hammasi ekranimizga ko'rinmayapti teparoq qilib ko'rsatib o'tib ketaveray oddiy o'sha plitamiz plitani tekshirish uchun ishlay turgan ishlamay turganligini endi spiralni tekshiramizda biz rozetkanisini bitta uchiga barmog'imizni qo'yamiz ikkinchi barmog'imiz bilan ikkinchi tarafini tekshirib ko'ramiz mana yonyapti demak sog' spirali sog' demak bu plitamiz ishlayapti işte yani, yoki bo'lmasam dazmolimizni tekshirib ko'rishimiz mumkin dazmolni ham shunaqa vilkasiga bitta tarfiga barmog'imizni qo'yamiz ikkinchi tarafiga ikkinchi barmog'imizni qo'yib ko'ramiz mana yonyapti Demek bu dazmolimiz ham ishlayapti işte endi bu boshqa narsalardan bo'lishi mumkin releyi tekshiriisimiz mumkin карточкаsini yoki bo'lmasam oddiy предхаtekshirib olishimiz mumkin kimdadir tem bo'lishi mumkin yoki kimdadir umuman unaqa narsa bo'lishi mumkin yoki oddiy haligi lampochkani tekshirishimiz mumkin yoki bo'lmasam munaqa kabelimizni tekshirib ko'raylik mana menda kabelim bor shuni uzilgan uzilmaganligini tekshirib ko'rishimiz mumkin uning uchun mana oq kabelni bitta tomonini ushladim ikkinchi tarafi bilan oq kabilimizni ikkinchi tarafiga ushlab ko'raman barmog'imni tekkizgan holatda mana barmog'im yonmayapti svetododimiz endi qizil tomonni ushlab olamiz barmog'imni tekkizib olamiz kontaktga qizilga tekkizaman mana qizilga tekkizganda yonyapti demak qizilimiz sog' oqimiz uzilgan mana ko'rishlaring mumkin oqi rostdan ham uzilgan sizlar ko'rinyaptimi o oh, kablimiz uzilgan ulardan tashqari elektronikamizda radio detallarimizni ham tekshirib olishimiz mumkin shu indikator orqali masalan diodimiz, diyodimizni qaysi biri anod, qaysi biri katodligini aniqlab olishimiz mumkin shuning uchun mana ushlaymiz mana diodimiz. indikator at qo'yib ko'raman mana yonyapti demak hozir bu tomonga o'tkazyapti teskarichasiga qo'yib ko'raman ra yonyapti demak bu tomonga o'tkazmayapti o'tkazgan tarafi demak anot ekan mana bu tarafimiz anot svetymizni tekshirishimiz mumkin svetoodimizna ham o'sha qaysi nimasi anod qaysi biri katod yoki kuymaganmi ishlaydimi ishlamaydimi tekshirib ko'ramiz svetоmiz yonyapti demak shu nimamiz anot teskari qo'yib ko'raman mana svetodyodimiz yonmayapti yana boshqatdan qaytarib takrorlayman Anodni tekshirib ko'ramiz mana svetoodimiz yoriq yonyapti boshqa nimalarni ham tekshirib ko'rishimiz mumkin transtori ham tekshirishimiz mumkin yoki kondensatorlarimizni tekshirib ko'rishimiz mumkin Kondensatorlarimizni variables... bilamiz zaryad razryad zaryad razryad bo'lib tekshiriladi bitta ko'rsatganimizda chaqnab yonib turib gen... keyin razryяd bo'lib ketadi mana kondensator tekshirish mana Kansat biri yani bitta yondi endi bu tomoni razryad bo'ldi endi almashtiramiz ikkinchi tarafida ham xuddi shu holat takrorlansa demak kondensatorimiz sog' mana shu xuddi shu tarzda tekshiriladi mana zaryяд razryяд manakeyi boshqasini olaylik bir marta chaqnab oldi mana bir yani, marta chaqnab o'sha şey ko'rsataveradi zaryad razryad bo'lib kondensatorimiz Kondensatorimizni olaylik yana mana bir marta chaqnadi agar yonib turaversa demak bu kondensatorimiz o'rtasi teshilgan bo'ladi bir biriga o'tkazib yuborgan bo'ladi buni yani ham ko'rib chiqdik bu atverkamiz yana judayam ko'p nimalarni aniqlab olsak bo'ladi yana bitta qiziq xususiyati bunaqa batareyamiz boru shu batareyamizni qutblarini aniqlab olishimiz mumkin masalan qaysi tarafi plyus qaysi tomoni minus mana yani batareyamizni bitta kontaktiga barmog'imizni qo'yamiz ikkinchi kontakiga katta atverkmzni qo'yamiz indikatorimiz yonmayapti yani endi almashtirib ushlaymiz mana yani indikatorimiz yondi demak mana bu kontaktimiz plyus ekan mana indikatorimiz yonyapti mana qara e'tibor beradigan bo'lsanar mana bu tarafimiz qizil bo'lib yonib turibdi yana boshqa ko'plab imkoniyatlari bor hozir keling masalan kabelimiz deylika shu kabelimizda uzilgan uzilmaganli qayerdan uzilgan uzilmaganligini aniqlab olishimiz mumkin aytaylik endi mana bu tarafimizda endi birorta pribor ulanganmi yoki birorta rozetka ketganmi shuni hozir uzilgan uzilmaganligini aniqlaymiz buning uchun mana rozetkamizga suqib ko'ramiz endi mana bu indikatorimizni teskarimachasiga ushlab olaman teskarimachasiga ushlab turib teskarichasida kontaktn ushlayman va kabel bo'ylab yurgizishni boshlayman mana svetodiodimiz yonyapti uzoqlashtirsam o'chiyapti. yaqinlashtirsam yonyapti nimasini o'chirib olay mana yaxshiroq ko'rinadi mana yonyapti uzoqlashtirsak o'chadi yaqinlashtirsak demak bu faza bo'yicha ketyapti ketdik ketdik ketdikkablimizni tortib olay fazamiz ketyapti ekan yani. demak bitta kabelimiz fazamiz bor kablimiz mana oxirigacha butun ko'rsatyapti endi yani, kablni ikkinchisiga ulaboamiz chunki bittamizda faza da endi yani, ikkinchi tarafidan tekshirib ko'ramiz bunaqasiga ulaymanko'rnyaptimi yana tekshirishni boshqatdan boshlaymiz mana kelyapti faza faza kelyapti qani fazamiz qayergacha keladi qayerda uzilgan yani, mana mana shu yerda yo'q bo'lyapti fazamiz mana yani, bu tomonda yo'q mana shu yerda uzilgan joyi boredi mana iolentalab yoqib qo'yganman mana shunaqa qilib kablimizni qayerda uzilganligini ham bilib olishimiz mumkin yana bitta boshqa xususiyati bor hozir uni yani, nimada ko'rsatib o'tib ketaman yana bitta xususiyati ajoyib xususiyati devorimizdan ketgan qani yopiq kabellarimizda ham faza bor yo yo'qligini kabelimiz qayerdan ketganligi yoki uzilgan y uzilmaganligini aniqlab olishimiz mumkin buning uchun o'sha rozetkamizga kela turgan yoki yokikela turgan nimada elektr elektr tarmog'iga ulangan bo'lishi kerak va devordan chuqurligi 1.5 sm dan chuqur bo'lsa ko'rsatmaydi indikator atverkamiz demak indikator atverkamiz teskari qilib ushlab oldim mana devorda o'sha kabelimiz o'tgan joyda nimasi yonadi uzoqlashtiraman o'shdi yaqinlashtirdim yondi tepaga qarab ketaveramiz o'shdi chunki bu e, yerda chuqurlashib ketyapti nimamiz mana qayerda o'sha kabelimiz o'tgan bo'lsa yonib qoladi e, hozir yana boshqa xususiyatini ham ko'rib chiqamiz yana bitta foydali xususiyatlardan bittasi maishiy uy uyimizdagi o'sha maishiy texnikamizda заземление qilinganmi qilinmaganligini aniqlab olishimiz mumkin buning uchun masalan xolodilnikni oliga keldim Endi tiniq ko'rinmayapti chunki svetlarni hamma yoqni o'chirib olganman shuning uchun tiniq ko'rinmayapti yani, mana teskarimachasiga ushlab ko'ramiz korpusiga tekkizadigan bo'lsak mana yani, yondi bu заземление qilinmagan xoladilnigimiz shuning uchun mana yani, svetododimiz yonyapti ikkinchisi mana aristonimiz aristonimiz endi suv bilan ishlaydiganligi uchun заземления qilganman mana indikator deb korpusiga tekkizib ko'raman заземления qilingan bo'lganligi uchun mana indikator отверкаmiz yonmaydi agar shu заземления qilinmagan bo'lganda hozir indikator отверкamiz yongan bo'lar edi mana заземления bormi yo'qmi tekshirib olishimiz mumkin mana indikator отверкаmz ham ko'plab foydali xususiyatlar bilan tanishib chiqdik kimdir mana bunaqa indikatordan foydalanishi mumkin elektronniy smart desa ham bo'laveradi chunki ovozlisi bor maynit maydonda masofadan turib ancha e sezadi va boshqa bu atverkamizga qaraganda ko'plab yana imkoniyatlar bilan boyitilgan lekin men uchun ishonchlisi mana bu eng oddiy atverkamiz hisoblanadi agar yana darsimiz o'tishiga qarab turib bu indikator веркmn ham smart deb atab qo'laylik shuni ham yana yani bir boshqa darsimizda ko'rib chiqishimiz mumkin e'tiborlaring uchun rahmat biz bilan elektronika darslarimizni kuzatib boring kanalimiz yoqqan bo'lsa kanalimizga obuna bo'ling kanalimizni qo'llab quvvatlash uchun layk like bosing fikr mulohazalaring bo'ladigan bo'lsa savollaring bo'ladigan bo'lsa bemalol kommentariyada yozishlaring mumkin emalol hammalaringga javob qaytaraman rahmat sog' bo'linglar biz bilan keyingi darslarimizni ham kuzatib boringlar